Şu oziq-ovqat masalasi sun'iy ravishda ko'tarilgan iste'mol mahsulotlarining qimmatligini, qimmat bo'lib ketganligini gapirdi. Respublikaning soliq qo'mitasi raisi Sherzod Davlatovichni juda ko'plab gaplari meni ikkilanishga majbur qildi. Birinchi bu odamni o'sha o'zini yolg'on gapirayotganligi men o'sha asos keltirmoqchimanda. O'sha yerda o'sha soliq idoralari hatto xodimlarning o'ziga sharoit yo'q. Xalqniki qo'yaris. Shunchalik pulingni oshib ketibdi, toshib ketibdi. Endi kamida 30-40 milliardlik hozir qayta qurishni boshlayaptilar-da qo'mitada. U yerda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlayotganimiz yo'q. Aynan shu monopolistlarni qo'llab-quvvatlayapsiz. 10% jarimani puli shu qo'mitani fondiga tushadi. Soliq qo'mitasini fondiga. Prezident qarori nima bo'lyapti deymiz-da, uning ortasidan mana o'sha 16 fevralda Vazirlar Mahkamasining qarori chiqqan. Shu pullarni endi remont qilishga sarf qilishni o'ylagan. Bu pullar qayerniki deyishingiz mumkin. Budjet puli deysiz, boshqa deysiz, albatta xalqdan tushgan pul. Manda bor bu zapislar. Xohlasa o'sha videoga qo'shib qo'yaman, qana qilib o'sha haqorat qilinganlar. Xodimlarga nisbatan qanday bir munosabatda bo'lishingiz. Hozir ijtimoiy tarmoqda chiqyapman. Bizda hozir moda bo'ldi O'zbekistonda. O'zini xatosini to'g'rilash emas, o'sha qoralab chiqqan yoki o'shanga bir e'tiroz bildirgan odamni sudga berish boshqa. Gaplashaveraman sud tomonida ham. Manman degan zo'r yuristlaringizni olib kelasiz. O'shalar bilan ham men tortishaman. Siz-ku xudo xolisi bir unaqa darajadagi xatolaringizni to'g'rilasangiz kerak, bilmadim yana. Assalomu alaykum azizlar. Siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Olimjon Chiqasinov. Mana biz mana shu ijtimoiy tarmoq orqali chiqishlarimda oxirgi masala mana pandemiyadan tashqari shu oziq-ovqat masalasini ko'tarilganligi sun'iy ravishda ko'tarilgan, asosan o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan shu iste'mol mahsulotlarining qimmatligini qimmat bo'lib ketganligini gapirdim. Bundan keyin o'sha televideniye orqali chiqishlar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi nima bo'ldi? Bugun ham mana doimgidagi o'sha uyqusizlik, uyqu qochgandan keyin YouTube kanallarida bir aylanib ko'rib tomosha qildim. Shu narx-navo masalasidan tashqari shu davlat soliq inspeksiyasi bor, qo'mitasi bor respublikani. Sherzod Davlatovich Qutbiyev rahbarlik qiladilar, raislik qiladilar. Men endi ko'rdim, o'sha YouTube'da bir kishining kanalida chiqqan ekan. Suhbat qilishibdi astoydil. Men bu narsani zakaz deb bildim. Chunki savollar ham berilyapti, o'sha savolga teran javob berilyapti. Balkim bu aqlliligidandir. Shu soliq qo'mitasining raisi, respublikaning soliq qo'mitasining raisi Sherzod Davlatovichni juda ko'plab gaplari meni ikkilanishga majbur qildi. Chunki men ko'pdan buyon mana shu soliq tizimidagi bo'layotgan holatlarga be'tibor emasman. Mana o'sha gaplarda YouTube'ni hozir men o'shani silkasini ham qo'ydim-da, agar endi ertaga zakaz qilib o'chirib yormasalar, u avvalgi davrdagilarga videolardagi ko'p ko'rganlar bor, menda ham bor, endi saqlanib qolgan. Buni alohida o'sha video qilaman deb o'zim saqlab qo'yganman, shuni videosini ham qilaman vaqt soat kelib. Bunda albatta o'sha mana shu YouTube'da har bir gapirgan gapini aslida bu yoqda amalda teskarisini qilyotganligini asoslab beraman. Men odatim bor, hech kimga meni g'arazlik niyatim yo'q yoki bir qandaydir bir shaxsga nisbatan menda bir g'araz yo'q. Lekin davlatni boshqaruvida shu xalqqa nisbatan bo'layotgan adolatsizlikka qarshi to'g'risi gap har qanday kim bo'lishdan qat'iy nazar u insonda u ham. Mana shu davlatni siz bilan bizda teng huquqli fuqarosi. Endi Sherzod Davlatovichni juda ko'p gaplarini men eshitib, har bittasini bir analiz qildimda, hayotda aslida uni hammasini teskarisini qilishligini. Mana o'zini o'sha hokimiyatda o'sha Toshkentda tumanda hokim bo'lganligini, Ulug'bek rayonidami, shunaqa yilga
rayonda hokim bo'lganligini qayta-qayta gapirdi. Undan tashqari shu Mehnat vazirligida ish rahbarlik qilganligini, yana bir o'sha prezident administratsiyasida o'sha kadrlar masalalari bo'yicha maslahatchi bo'lganligini qaytarib-qaytarib gapirdi-da, bu solug'ni tizimidagi bo'layotgan gapligi umuman to'xtalgani yo'q. Unga savol berildi, u o'sha savolidan bir aylanib o'tishga harakat qildi. Undan keyin bu dialog faqat rus tilida bo'ldi. Ya'ni o'sha yerda dialogda ham gapirdi-da, men o'zbekcha gapirib turgan joyimda menga o'sha savol bergan bir ayol kishi menga rus tilida javob berdi. Men unga savol berdim, nima uchun rus tilida gapiryapsan? Men senga o'zbek tilida gapirdim-ku desa, mana bu demokratik huquqim dedim. Deyapti-da, aynan o'sha narsaga o'zi amal qilmayapti. Chunki savol javob ruscha bo'lyapti. Agar o'zbeklar bu narsani ishlatadigan bo'lsa, endi o'zbeklar deganda qanaqa o'sha ruschani uncha bir anglab yetmaganlar ishlatadigan bo'lsa, o'sha gap so'zlarni. Ular keyin tushunib yetdi-da, anglab yetdi bu yerda qanday ishlar bo'layotganligini. Men o'ylayman, o'sha buni gapga ustaligi, buni gapni bir olib qochishi, biraylik nima deydi? Biraylik kattalarga yoqadigan-da bu, xalq uchun emas, kattalarga o'sha yoqadigan gaplar ko'pligi uchun mana shunaqa amal pog'onlardan tez o'sib kelgan degan xulosaga keldim. Nimaga degan savol bor-da. Mana pandemiya davrida prezidentimizning ham qarorlari chiqdi. Prezidentimiz qaror chiqdi, adashmasam fevral oylarida edi, 16-fevral oylardami? 15-fevral oylarida-da prezidentimiz qarorlari chiqdi. O'sha pandemiya davrida barcha davlat strukturasi, davlat idoralari, hokimiyatlar o'zlarida qayta qurish yoki o'sha rekonstruksiya qilish masalalar to'xtatilishi to'g'risida qaror chiqdi. Bu degan gap asosan o'sha ishchi xodimlarni oylik maoshini vaqtida qilib berish, ularni o'z vaqtida o'sha qo'shimcha rag'batlantirish, boshqa qilish degan qaror chiqdi. Birinchi bu odamni o'sha o'zini yolg'on gapirayotganligi men o'sha asos keltirmoqchimanda, mana hozir Namanganda-ku bu narsa toza, xudo xolisi Namanganda butun o'sha soliq qo'mitamiz anaqa nima deydi, boshqarmamiz yaxshi ishlaganligini oqibatda hamma tumanlarimizda soliqni idoralari juda chiroyli ishlashi ham zo'r. Mana Namangan shaharikini olamiz, ajoyib haligi nima deydi, maydonlarni qilib qo'ygan, hech qaysi bir idorada o'sha hovlisida yo'q, hovlisida o'sha o'tirish uchun qilib qo'ygan. Bu albatta Namangan viloyatining boshqarmasini nima deydi, sa'y harakati bilan bo'ldi-da bu. A endi u odam nima qilyapti? U odam nima qilyapti? O'sha boshqa tumanlarda, boshqa viloyatlarda tumanlarda bordi. Men bu narsani videosini albatta qilaman deb aytdim, mana boshda ham. Videosini qilaman. Bu o'sha yerda o'sha soliq idoralari hatto xodimlarning o'ziga sharoit yo'q. Xalqniki qo'yarasiz. Shunchalik pulinglar oshib ketibdi, toshib ketibdi. Endi kamida 30-40 milliardli hozir qayta qurishni boshlab yuboribdilar-da qo'mitada. Bu YouTube'da gapirayotgan gaplar nima bo'layapti-yu? Haligi jurnalist bilan endi qilishayotgani qilar, Kirill degan ismli jurnalist bilan da endi ismiga tushdi. Shu bilan gapirayotgan gap qayoqqa ketyapti-yu? Bu o'sha mayda soliq qo'mitasiga rahbar bo'lib kelgandan keyin 30-40 milliardli pastida u 9 qavatli unaqa remont qilish, rekonstruksiya qilishga lozimincha pul ketmaydi. Shu pullarni endi remont qilishga sarf qilishni o'ylagan. Bu pullar qayerniki deyishingiz mumkin. Byudjet puli deysiz, boshqa deysiz, albatta xalqdan tushgan pul. Xalqdan mana o'sha soliqni qo'mitasini o'zini fondi bor. Misol uchun har bitta jarimadan misol uchun 10%mi, qanaqadir bir 12%mi, 8%mi shu daromad bo'ladi, o'sha tushadi. Menimcha aniqroq 10%. 10% jarimani puli shu qo'mitani fondiga tushadi. Soliq qo'mitasini fondiga. Bu fondi albatta nima uchun? Mana shu soliqni tizimini takomillashtirish, boshqa qilish, lekin men misol uchun biror joyda birorta hujjatda yoki birorta bir shu ommaviy axborotda, hisobotida, axborotda ko'rganimiz yo'q. O'sha Toshkentdan, именно o'sha fonddan umumiy u respublika bo'yicha tushgan anaqa jarimalardan 10% mablag'ida
Bordur bir 70 milyard, 80 milyard mablağ bordur o şehirde. Buna uzige yana o şey, prezident kararını mı böyle yaptı deyimiz de, onun arkasından bana o şey 16. fevralda Vezirler Mahkemesi'nin kararı çıkan. Pandemiya davrida o şey, iminle uzumuzu iktisadi tuşlap duruş için deyip durma, prezidentimiz inkimatçı selektörle de gepirdiler. Şu mablağlığını, harbitesini, işçi hizmetçilerini, kısabıge bir harekat kılış, kinal yapken oylelege, o şey, illik foizlik kandaydır branıklarını davlattı, şu bütçeti gibi ötkezir. Yok, bu lege o şey raskoş gerek buldu. Bana nişten işte o şey Toşken'de Korgalı bor, soluk komitesini rekonstrukciye kılışke umuman branıklısı yoktu, demeliydi. Ona kaçınarlı halat yoktu da. Bana sizge hazır bir tane misalı kilitredigen bulsak, bir yok da biz prezidentimiz ıslahatlarını abaramız diye yaptı da. Yani menge kızık narsı var, kızık tüyle yapken haleti var. Hop, nime üçün bir denge o şey pandemiyede vaatte kuruluş kılış tohtetilsin diye yapken de bu Şehrizat Bek Davlatovich kuruluşunu başla vardı, rekonstrüksiyonu. O yerde aynı kısa hazır ki payette soluğunu bir pandemiye yumuşatılgan paytidagi karantin yumuşatılgan paytidagi bir ishlaydigan davrida rekonstruksiya qilyapti. Xodimlar hammasi nima bo'ldi? Otpiskaga chiqarib yuborishdimi? Bu jiddiy masala. U o'tirishibdi hozir o'sha nima deydi o'zlaridan bir aqllini yasab, har bir savolga teran javob berib, oldini ketini qaramasdan bir zo'r-zo'r javob berayotganda bo'lishyapti. Lekin Prezidentni farmoni, prezident talabini bajarish yo'q, islohotlarni qilish yo'q. Ular hozir o'zini bir chiroyli anaqada holatda ko'rish, chiroyli tashkilotlarda bir ulgu zo'r qilib o'tirish. Nimasi yomondi? Zo'ridir remont menimcha. U yer remonti zo'ridir. A undan ko'ra shuncha shunaqa pullarni sarf qilgan kelayotgan ekan. Juda pullarni sarf qilgan kelayotgan ekan tumanlardagi ko'plab tumanlardagi o'sha solug'i rivojlantirishga jo'natmaysizmi, yo'llatmaysizmi o'sha pulni? O'zingizni mehnatingiz bilan bo'lsa ekan mayli. U yillar mobaynida yig'ib kelingan mablag'larni birdaniga shunaqa qilib tasarruf etish qanchalik to'g'ri? Men bitta narsani bildim-da, bu odam jurnalist bilan gaplashyapti. Endi o'sha nima uchun siz mana 1,5 yil, 1 yil, 2 oy 8 oylarda o'sha katta-katta anaqada ishlab mana shu yerlargacha kelyapsiz. Nima uchun deyapti? Menga bo'lgan ishonchga deyapti-da. Men ishonch davrida balkim o'sha oldingi holatlarni ham ko'rish kerak. O'sha davrlarda nima ishlar bo'lgan? Aynan shu odammi? Tizimida qanday ishlar bo'lib o'tgan? Buni bir ko'rish kerak. Endi hozir soliq qo'mitasini qilyapgan ishi umuman mana shu holat umuman noto'g'ri. Buni qilyapgan ishi. Keyin o'sha yerda gapiryapti, korrupsiyaga qarshi kurashishimizni bir anaqa qilishimiz kerak. Antikorrupsionniy nashe dvizheniye deyapti-da, endi hali ruschalab gapiryapti. Antikorrupsiya bo'ladigan bo'lsa, korrupsiyani bo'shi o'zingizda turibdi. Buni men isbotlab beraman, asoslab beraman. Mana shu hozir ijtimoiy tarmoqda chiqyapman. Bizda hozir moda bo'ldi O'zbekistonda. O'zini xatosini to'g'rilash emas, o'sha qoralab chiqqan yoki o'shanga bir e'tiroz bildirgan odamni sudga berish boshqa. Gaplashaveraman sud tomonida ham. Manman degan zo'r yuristlaringizni olib kelasiz, o'shalar bilan ham men tortishaman. Siz-ku xudo xolisi bir unaqa darajadagi xatolaringizni to'g'rilasangiz kerak, bilmadim yani. Bu tomondan ham javob berishga tayyorman. Endi biz deyapsiz tadbirkorlar bilan ishlashimiz kerak, tadbirkorlarga o'zbekchasiga aytganda biz ko'mak berishimiz kerak degan gaplarni gapirdingiz-da, qani hozir tadbirkorlarga ko'mak berayotganingiz? Mana ko'ryapmiz, ayrim tadbirkorlar o'sha pandemiya davrida soliqdan ozod qilingan, boshqa qilingan deyilganlarga bir boshqa tarafdan bir harakat bo'lib o'sha ishlamaganligini paytdagini hozirginga qilib olish. Men misol uchun juda ko'p mana shu soliq tizimidagi islohotlarga o'zimni hissamni qo'shib, kerak bo'lsa o'sha har bitta kechirasizlar. Har bitta soliq xodimini o'sha tadbirkor orqasidan yurishmas, tadbirkor o'zi kelib, shu soliq qo'mitasiga kelib yoki soliq inspeksiyasiga kelib turib, o'zi hisobot berib, o'zi solig'ini to'lashligini, o'z vaqtida hammasini qilinishini bir yo'lli choralarini gapirganman. Bor bu narsa.
Siz hazır ne yapıyorsunuz? Şu pullarını o şeyde bir fayda sarflaş. Bir fayda sarflaş. Pandemiye davrede şu halktan çıkan pul. Cerime böyledi mi? Başka böyledi mi? Onu kerek yoktu ortaya sarf karacat kılışı. Ben hazır o şehirde boşu uzun büzük boğandakin kogallardan ne beni kutuş mümkün? Korrupsiye nasıl olsa beremem sizge. Korrupsiye bana şu narh navonu, narh navonu siz nazorat kılışınız gerekirdi. Söylük inspekciyesi. Nega burada aliga nima deydi mana o'sha 5 litrli yog'da 15 ming 20 ming farq qilib ketdi. Birdan. Uni gapirib chiqishdi, eshitdik, biz anaqa qildik dedi prokuraturadan chiqqan vakil, Toshkentda mana qanday narsalar ishlab, Toshkentda ishlayapti, to'g'ri viloyatlarda ishlayotgani yo'q. O'sha biz harakat qildik narx-navoni tushirishga. Siz soliq inspeksiyasi qilishingiz kerak edi buni. Soliq inspeksiyasining xodimlari mana shu soliq o'zi qilish kerak edi qo'mita. Bu narsani ham siz qilgansiz, biz siz u yerda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlayotganingiz yo'q. Aynan shu monopolistlarni qo'llab-quvvatlayapsiz. Monopolistlardan o'sha qandaydir bir tushum bor yo bir nima bor. Bu korrupsion harakat deyiladi. Birorta bir tadbirkorga yengillik berib boshqa qilingan holatlar, lekin qarorda bor, prezidentimizning farmonlarida bor, qarorlarida bor, Vazirlar Mahkamasining qarorlarida bor, lekin amalda yo'q. Men chiqib olib, men bunaqa men sizni hozir kerak bo'lsa, men o'sha aniqlarni ham, zapislarni ham hozir ana qilyapman, yig'yapman hozir. Sizni gapirgan gaplaringizni, siz hali chinovnik не должен там материться или mashnaqa-mashnaqa degandakki qilib ketyapsiz-da, o'sha men amaldor sukunmasi kerak, boshqa qilmasa, o'zingiz nima qilyapsiz? Menda bor bu zapislar. Doholasi o'sha videoga qo'shib qo'yaman, qana qilib o'sha haqorat qilinganlar. Xodimlarga nisbatan qanday bir munosabatda bo'lishingiz. O'zingiz ta'ob turibsiz. Mayli, kodeksni, soliq kodeksini o'rganishim kerak ekan deyapsiz-da, u bir nimalarni qivordingiz. Hali soliq kodeksida u qana qilib pul yig'iladi, qana qilib qilinadi, uni bilmasdan turib-turibsiz soliq kodeksini o'rganishim kerak deyapsiz. Masilkasini berdim, pastda turibdi, mana shu yozuvimni tagida turibdi YouTube'da. Gapirgan gaplaringiz endi ruscha tushunadiganlar. Şu ma'lumotni yaxshilab bu narsani juda tushunib oladi-da, i hozirgi meni gapim bilan taqqoslaydi buni. Bu umuman noto'g'ri qilinayotgan ish. Endi menga o'sha prezidentimiz vakolat berdilar, boshqa. Keyin yana bitta narsada siz soliq qo'mitasini bir rahbar bo'ladigan bo'lsangiz, muhokama qilyapsiz, hokimlarni muhokama qilyapsiz, boshqa. Endi o'zi bo'ldi, siz o administratsiyadan tushgansiz. Siz prezident administratsiyada o'sha nima deydi, kadrlar bo'yicha, kadr masalalar bo'yicha maslahatchi emassiz. Siz hozir soliq deysiz, soliq bo'yicha gapirishingiz kerak. Soliqda qanday islohotlar qilinish kerak, nima qilinish kerak, u tushuncha bo'lmagandan keyin siz o'sha oldingi anaqalaringizni gapiryapsiz-da. Xalq ichiga kiring. Mana soliqda ko'p yillab ishlayotganlarimni oldingizga chaqiring. O'zi holat qanday? Xalqqa nima qilishimiz kerak? Nima qilib berishimiz kerak? Qanday yengillik qilishimiz kerak? Ha, tadbirkorlar uchun insofli soliq to'lovchi qilishimiz qanaqa bo'ladi degan bir harakatlarni qilishingiz kerakdi. Siz sirasi kelib yo'qdi. Men rahbar bo'lganimdan keyin bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi demasdan. U boshqa standart. Administratsiya standarti boshqa. O'zbekcha mana gaplashsa bo'ladi. O'zbekcha gapiring. Ruschalab tushuntirib bir nima qilmasdan. Men o'sha videongizni ko'rdimda sizni PR'ga berilganligingizni juda qanaq qildim. Chunki amalda ozgina pastga tushdingiz-da. Endi o'zingiz yana bir ko'tarib olishingiz kerak edi, shu PR qildingiz. Bu bizda O'zbekistonda odatiy holat. Juda ko'p gaplaringiz aslida siz hayotda o'sha hozirgi ishlayotgan hayotingizda, ish uslubingizda, tajribangizda siz umuman gapingizga qarshi o'zingiz zid teskari harakat qilyapsiz. Aytdingiz, mana tanqidlar yaxshi, tanqidlarni to'g'ri qabul qilamiz deb. Biz ham tanqidni to'g'ri qabul qiling. Iloji bo'lsa o'sha rekonstruksiyani to'xtatish kerak. Pulni qarorda prezident qanday ko'rsatgan bo'lsa, qaysi yo'nalishga sarflash kerak bo'lsa, o'sha yo'nalishga sarflang. Hozir sizni qurilish qilib, u yoqda rekonstruksiya qilib 30-40 milliard, 50 milliard pulni sarf qilishingiz keragi yo'q. Bo'ladigan holatga sarf qilish kerak. O'sha tadbirkorni qo'llab-quvvatlash kerakmi? Tadbirkorni qo'llab-quvvatlashga o'sha fondingizdan pul ajrating.
Bu bir narsada davlatdan şu birorta tadbirkor qarz bo'ladigan bo'lsa, davlatdan o'sha davlat o'sha pulni undirib oladi. Mana siz ham o'sha pullarning hisobiga o'shanchalik sizning idorangiz o'sha pullarni evaziga rivojlanganda, ana shu pul xalqdan yig'ilgan. O'sha kichik biznes qilayotgan tadbirkorlarni mana o'zingiz aytib turibsiz, qancha necha minglab tadbirkorlar o'zining faoliyatini to'xtatdi. Pandemiya davrida. Nima uchun? Mana shu moliyaviy iqtisodiy holat yaxshi emasligidan. Ularga berilgan imtiyozlarni ham misol uchun to'g'ri tatbiq qilinmagandan. Endi yaxshisi nima deydi? Mana shu kuzatuvchilarim sizlarni ham bir ortiqcha vaqtingizni olishim kerak yo'q. Shu Qutbiyev Sherzod Davlatovichni bir xatti-harakatlarga sizlar ham baho beringlar. İloji bo'lsa mana shu postni tagida, YouTube'dagi videoni ko'ringlar-da, keyin post tagida bir izohlaringizni qoldirsanglar. Shuni iltimos qilib qolaman. Bu masalaga Ilhomjonim Jamshid Qosimov Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari faktlar bilan alohida to'xtaladi. Bularni men sizga asoslab beraman. Lekin o'sha 2020 fevraldagi prezidentimizning qarorlari keyin shu yilning o'zida 16-fevraldagi haliga Vazirlar Mahkamasining qarorini bir o'qib, bir qarab oling, nima qilingan, nima aytilgan. Bitta tender o'tkazish bor-ku, 3 oy davom etadi. Tender o'tkazish 3 oy davom etadi-da, endi kamida-da. Siz qanaqa qilib u pullarni o'zi sarf qilib, kimga qurdiryapsiz u yerda degan masala ham bor-da bu yerda. Mana shunaqa ilhom jinni odatlari bor. Mana shunaqa narsani shatta gapirib yuboraveradi-da. Tender qilinishini qonun qoidasi bor. Bu tenderga qo'yiladi, kim g'olib bo'lsa o'sha qiladi. O'z qancha qurilishlar kutib yotibdi hali. Qurilishlarni qilish kerak. Sizlar bu yoqda rekonstruksiya qilyotibsizlar qo'mitani. Qachon bu mana shu amaldorlarda shunaqa narsa tugarkin-a? Va amaldor mana boshqa joylarda ham uzoqi 1,5 yil ishlagansiz-da. Bundan ortiq emas. Yana Farg'onaliman deyapsiz. Farg'onaning hokimini bir mahal muhokama qilib ketdingiz. Uni u yoqqa o'tishi manaqa masala bo'ldi, bu yoqqa o'tishi bunaqa masala bo'ldi. Siz kadr paytingizda gapirishingiz kerak. Hozir soliq tizimi bo'yicha gapirishingiz kerak. Men siz bilan har qancha tortishishga tayyorman. Ruscha emas, o'zbek tilida. Mana shu o'zbek xalqimiz tushunadigan qilib gapirilishi uchun. Shunaqa gaplar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjonim Jamshid Qosimov bo'ldi. Men buni kengroq, qisqaroq qilaman deb bitta video qilaman. Ana shundan keyin o'sha YouTube'da gapirilgan gaplarga bitta-bitta iqtibos keltiramiz. Gapiramiz. Holatlar o'zini o'rnida bo'ladi, xudo xolasa. Aman bo'ling azizlar. Xalqni pulini ishlatishda bu davlatni puli, xalqni puli. Xalqdan yig'ilgan pul. Xalq soliq to'lamasa, xalq jarima to'lamasa, bu soliq qo'mitasi bo'lmaydi. U bo'lmagan gap. Soliq qo'mitasi o'sha davlatni byudjetini shakllantirib beradigan joy. Bu qaytadan rekonstruksiya qilib o'sha markazdagi zo'r joylarni ham aylig'i 40 milliard, 50 milliard. Buni orqasida ham korrupsiya yotibdi-da, bu aniq gap bu. Buni ortida ham korrupsiya. Mana hozir o'sha vakolatli bor organlar tekshirish kerak buni. Qachon bu tender o'tkazgan, kim o'sha tenderda g'olib bo'lgan, necha kishi qatnashgan tenderda, bu qurilish uchun qancha mablag' ajratilgan, rekonstruksiya qilishga boshqaga. Mana o'sha menga prezident o'sha ishonch bildirganlar uchun degan gapni gapiryapsiz-da o'zingiz. A prezident ishonch bergan bildirgandan keyin o'shani tizimni isloq qilishni o'rniga o'zingiz gapingizda gapiryapsiz, isloq qilishimiz kerak-da. Yo'q, siz rekonstruksiya qilyapsiz. Yuqorida hamma narsa yuqorida, hamma buzilishlar o'sha yerdan. Sekin bular o'sha prezidentimizni ko'zinimda xiralashtiradi-da. Zar-zar gaplarni gapiradi, amalda boshqasini qiladi. Kim ayta oladi? Hech kim ayta olmaydi prezidentga. Ana qo'ygan yangi qo'mitangiz rahbari hali o'tirganiga 3 oy bo'lmasdan rekonstruksiya ishlarini boshlab yubordi deb qaysi biri ayta oladi? Ayta olmaydi, o'rnidan qo'rqadi. Chunki oldin kadrda ishlagan,
Kadırda uzun yarışı hodumlarını kaldırgan. En sekin bir aylık diyalarını kıladı, diyalık bölüldü, kitap. Bir de ok, bir de kore diyalı bölüldü. Şunu ok diyalısını çürüp durup, kore diyalını da ap kırışarak yine. O zaman gepirgen adam ki yine ayıp dar bulup duru uğradı. Bunu bilmegen adam, vay vooo. O zaman için azizle, ben doğrusu yapı hazır. İşenmeyen kaldım, yukarıda gülü. Şimdi prezidentke işenemem, sebebi o adam gepir yaptı, bir odakıyla kılı yapmış deyip korset yapken bunu bilmem turpmuş, korset kişiyle harkıl. Gepirse gapkıp. Vaktiyle o gün için huzur, siz bilen İlham Canım Canım Tukasiyim, arzu ve hayat içtimai Allah'a kese. Birge buldu. Aman bulun gezile, rahmat itibar için.